az orosz barátság, amikor még lehet kifáznom, hogy kalonkítunk, szokszóval már gárdítunk, már én sem van fél gyors kérdét a hova. Én a gyanom és a megszabatosom kaló, már nádat a hatalom. Assalamu alaikum. Én mondom, hámi dokszom dikom. Már én rőz, hányzó szolgagi, szolgrőzesina. Hámuna csáppagés, szípány szolgagi, mohona, nikorőzamova. Kires hamar! Duvai noy, filis minnoy. Hangi o siyan çapta geç si pan sol. Si pan sol şu, bana Nikovka dege muhak diyorum ya. Umuramo da roşa, riskamo feroşa. Ham beton, kuşom beton. Ham beton, kuşa pirşi eton. Ne var o, evan ok, ham beton, kuşa karikun eton. Müzikaz, şu akşamete yal bozuk. Kostra, hansi.
Otajonimiz, onajonimiz bilan bitta suratlarga tushib olamiz. Barchalaringizni otajonimiz, onajonimizni yonlariga yaqinroq chaqirib qolamiz. Marhamat. Nevarajoningiz Mohinur oyiga beramiz. Onajonlarini o'zlari chiroyli qilib bitta tabriklab qo'yadilar. Marhamat Mohinur oy. Birlari bo'ldim, birlari tog'im.
onam bo'yligimdir, otam bo'yligim. Qilgan duolari yoritgan yo'lim, mehrini qizg'onmas xotam bo'yligim. Bir umr ko'ksimda ta'zimda qolar. Onam bo'yligimdir, otam bo'yligim. Onajon, onam qatori farzand bo'ldi. Mehir dedi, muhabbat dedi. Benim çok salamat geldi. Baktışım oldu, farzandı oturman. Çok salamat geldi. Benim rüzgarız hem oturduğum Burak Şer. Ben davranımdı. O dileke taklifim kuna, o videona taklifim kuna. Muhammed Ali Akim'e, Dilşol Can'a hem hoşuna şuna yönetimi nazikler taklifim kuna. Rüzgarızı kursandı, muhun çıkartarak. Kavzanı ben bir farzandı oturma tabirik aşama digar xeyl. Rüzgarız. Yijana şuna kudaşım tabirik kuna. Tadara şuna, modara şuna. Çünkü in rüzgarı toğrasıdan böyle mehnet kılan her yak kadar moda merhamet ben davranımda farzanda oturma taklif okumam. Assalamu aleyküm deyim ben. Avala var hamaga. Taşif yürgenlerge teşekkürümüzü ishar etip bugün obamızda tavallud ayyamları eken şu münasebet bilen bugün barçamız hazır biz. Avvalan bor ota-onamni baxtiga sog' bo'ling, pochamizni baxtiga opa sog' bo'ling, farzandlaringizni, kelinlaringizni, nabiralaringizni baxtiga sog' bo'ling, shularni kamolini ko'ring. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Mana shularni boshiga pochamiz bilan toj bo'lib, shularni kamolini ko'rib yurishligingizni men Allohdan so'rab qolaman. Mana opalarimiz, barcha qalindoshlarimiz, yaqinlarimiz hamma shu yerda. Mana farzandlaringiz nomidan ham tabriklaymiz. Qani adashmo? Adash bo, keling. Men boshqatdan boshlayman. Yonlariga o'tiring. Ya, mana bugun kuyov yigitimiz adash bo deb boshlamoqchi edi. Mayda hammasi hazil pocho, sog' bo'ling. Alloh umrlaringiz ziyoda qilsin. Yaxshi farzandlarni tarbiyalagansizlar, boyga yetkazgansizlar. Shularni hamisha kamolini ko'ring. Nabiralaringizni kamolini ko'ring. Qarilik yashtini surib yuringlar. Alloh umrlaringizni ziyoda qilsin. Ilohim, hay safarlarda borishligini Alloh nasib aylasin. Sağ salamet bo'linglar. Hocam, tabriklaymiz. Mana jiyanlarimiz nomidan. Gapirasan bitta, hocam, marhamat. Haqiqatan kuyov to'ra deding, haqiqatan 35 yil oldin nikoh qurgandim opam bilan. 2010 3 martga edi. Qo'sh shahar edi. Ha, albatta, hali 50 yillik bo'lsa, otamni 25 ga kirganlarga endi 25 yil to'ldi. Shunaqami? Ilohim, ilohim, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga tashakkur. Sizlarga ham e'tibor uchun tashakkurimizni izhor etamiz. Sog' bo'linglar, doim yaxshi kunlarda mana shundoq xalqimizni tavallud ayyomlarida, muborak kunlarida mana shunday tabassum yugutib yurishlik sizlarga ham doim nasib aylasin. Xonadoningizlarga ham Alloh doimo quvonch bersin. Sog' bo'linglar, opajon. Tashakkur, onajon. Alloh umrlaringizni ziyoda qilsin. Mana 5 otamiz bor bu yerda. Hammalarga uzoq umr tilab qolaman. Sog' bo'linglar baxtimga. Baxtimizga sog' bo'linglar. Onajon muborak bo'lsin. Opajon, tabriklaymiz. Mana farzandlaringiz yonimda turibdi. Hammalari yaxshi. Gapirasizlarmi? Endi men gapiraman desam gapirib shu yerda to'xtaymiz. Sog' bo'linglar. Mayli, e'tibor uchun rahmat. Hamma to'g'ri mana bizlar o'ziga g'or bo'laksa adash bu Pakistonga javob sog' salomat gapdim. Mana xayr sizga xursand bo'ldim boshimona. Hamma tabrik qilaman. Onajon, men davrimni bu yerda surib mushib bari onajon bo'l. Hamma to'g'ri davrimni taklif qilaman. Marhamat.